Ey do'stim, bu gapim ma'nosini chaq, dunyoga teranroq ko'zing bilan boq. Ey do'stim, bu gapim ma'nosini chaq, dunyoga teranroq ko'zing bilan boq. Farzand uchun otadek kim bor azizroq? Topolmay giryonman izin gardini. Ota bo'lib bildim otam qadrini. Topolmay giryonman izin gardini. Ota bo'lib bildim otam qadrini.